Yolbars İzeden. Alexey Kozlov filmi. Yigitlar, taqiqlangan mavsumda ov qilyapsiz. Ho, unga qarang. Sizga nima? Yaxshisi yo'lingizdan keting, muammo chiqmaydi shunda. Shirokov Pavel Borisovich, qo'riqxona ovchisi. Tekshirish uchun hujjat qurollarini tayyorlang. O'ysinchi. Qo'yaman. Oshna, kaliti bu yoqqa ber. Tinchlan. Nima qilyapsan, ey? Ey! Kuzmichov taniysanmi? Tumanni rahbarini. Uni jiyanimman. Senga nima, muammo kerakmi? Xohlaysanmi shuni? Ha? Oshna kaliti berdi. Bu yerdan ket. Mana shunday. Jenarsan qurolni ber. Ber. Nay. Qo'limni sindirding, yaramasa ablah. Hech qayoqqa ketib qolmang. Politsiyani kutamiz. Bugun ovchilar dam oladi shekilli. Bo'ldi, ketamiz. Men xabar qilaman. Yaxshi. Serok, hmm? Tekshir. Aha. Keyin uyga. Leytenant Petrov, hujjatlaringiz. Bo'ling, mashinadan tushing, tekshiramiz. Serok, nimani topding? Hammasi joyida. Hozir yukxonani ko'raman. Nimani ko'rasan? Hech vaqo yo'q. Bo'l, bo'l, bo'l. Qani, ocha qol. Komandir, balki kelisharmiz. Nega qaysarlik qilyapsan? Bo'l, tezda och. Keskin harakat qilma. Qayoqqa to'xta? Diqqat, hamma aloqaga. Baza aloqada. Nima bo'lyapti? Javob bering. Baza aloqada. To'xta. Thank you.
Tuzak, cin olsun. Leytenant! O'zi kelib urushni boshladi. Qo'limni sindirdi. Nima qilyapsan o'zi? Nimaga uni qo'lini sindirding? Men aybdoraman. Tumanni muammo chiqaryapsan, Pasha. Mana endi o'tirib. Menga tashlab qo'ydi. Nima deb baqiryapsan? Ular kiyikni o'ldirishdi. Taqiqlangan paytda ko'ngil qishlik uchun tuzoqni topdim. Yo'lbarsni olishgan. Yo'lbarsmi? Qayerda? Proxladnida. Qo'mitaga xabar qil. Guruhni jo'natishsa, mutaxassislarni. Qo'lim bo'lsa og'riyapti. O'rmonda yurgan bo'lsa, yaralangan bo'lsa, hammaga tashlanadi. Ularni esa to'liq rasmiylashtir. Hammasi senga oson, Pasha. Hayotda barchasi oson. Yo sen, yo seni. Ha. Mana mashinasini kalita. Ha. Kuzmichovga qo'ng'iroq qil. Ketyapman. Salom. Salom. Qani ko'rsat, nima bo'ldi? Patrul xizmati qo'shma tadbir doirasida mashinani tekshirish uchun to'xtatgan. Mana 6 ta murda. 2 ta yo'lbars ham. Noqonuniy ovchilar bilan sen shug'ullanasan. Ishga kirishing mumkin. Mana senga. Uni tanisizmi? Bo'lmasam-chi, eski tanishim. Gyonka, Ugide, ovchi. Oddiy ovchi emas. U istopar edi. Demak, mushuklarni o'ldirishgan. Yo'lbarsni yaqinda o'ldirishgan. 2 soat oldin. Moda bilan bolasi. Shaharga buyurtmachiga olib ketishayotgandi. Menga qara. Gyonkani telefoni bormi? Yo, unisida yo'q. Haydovchining salonida uchtasi chiqdi. O'tkazib yuborilgan qo'ng'iroqlar bormi? Ha, oxirgisi 1 soat oldin. Hammasi tushunarli. Buyurtmachi jo'natmani olmay asabiylashgan. Ha, Jaka. Bu ashaddiy jinoyatchilar. Haqiqiy ablaqlar. Bilasan-ku, Xitoyda yo'lbarsni o'ldirgan qatl etiladi. Biznikilarga esa baribir. Tuzoqqa tushirib, xitoyliklarga sotishadi, almashtirishadi. Qora doriga. O'rta polkovnik. Bitta savol paydo bo'ldi. Gyonka istopar bo'lsa, yaxshi istopar. Endi u yo'q. Mantiqan to'g'ri aytibsan, Jaka. To'g'ri. Endi ular yangisini izlashadi. U kim bo'ladi? Yana 2 ta yo'lbars. Bir oyda jami 5 ta. Dalillar yetarli emas. Haydovchi ishlatgan telefondan foyda yo'q. Qarindoshlar bilan gaplashdik. U qayoqqa ketganini bilishmaydi. O'ziga ish topganini aytgan. 2-3 kun bo'lmasligini. U nima bilan shug'ullanishini hatto bilishmagan. Yaxshi yashagan. Ko'p savol bermagan. Hammaga qulay. Murdasini yo'l yaqinidagi qoya ostidan topishdi. Moskvadan qo'ng'iroq qilishdi. Barchasi nazoratga olingan, o'zing tushunasan. Natija kerak o'sha. Bizga faqat natija kerak. Hamma vakolatni beraman. Yo'lbarsni kim ovlayotganini top. Bir tanish polkovnikim bor, Smirnov. Uni aytishchi, bu qandaydir Vlad Sajinni biznesi. Uni taniysanmi? Xuddi shunday. Ma'lumot qayerdan olingan? Odamimiz Sajinga ishlaydi. Laqabi bonus. Uni aytishchi, oramizda sotqin bor. Kimdir Sajinga ishlayapti. Shu bilan shug'ullan. Xo'p. Salom, salom. Salom, Yushin. Kachi, moy taval. Plan. Ni zotan ertalab va'da qilganding. Kech bo'lib qoldi. Molim qayerda? Bilasanmi, Yushin? Moling bilan muammo chiqdi. U menda yo'q. Politsiya tortib oldi. Odamlarimni esa o'ldirishdi. Tushundingmi? Vlad.
Menga band berding. Xitoydagi xo'jayinlarimga nima deyman? Ular talab qilishyapti. Men sendan talab qilaman. Mendan nima talab qilasan, Yusha? Nima so'raysan, a? Xitoy tilida aytayapman. Kelasi safar, Yusha. Kelasi safar qachon? Bilmadim. Bir oydan keyindir. Balki biroz ertaroqdir. Qo'ng'iroq qilaman, ha? Xayr. Lat. Yarma. Nima deding? Qanaqa yarma, Yushin? Hey, nima deyapsan? Vlad. Keyingi yo'lbarsga narxini yarmini beraman. Yo boshqa odamlarni topaman. Adashyapsan. Shaharda mendan boshqa hech kim ishlamaydi. Uch kun. Aks holda. Odamlarim seni topib, pullarni qaytarishni so'rashadi. Jin ursin seni. Bo'ldi. Tinchlan. Hozir olib tashlayman. Shunday. Shoshma. Mana bo'ldi. Oling qani. Yashab ketasan. Bora qol. Yugur, oyingni top. Hech narsani unutmadingmi? Ha. Bonus. Unga bir qaranglar. Buni mashinadan tushir. Nega shunday bo'ldi? Qamoqdan kutib oldimmi? Ha? Kutib oldimmi? Shunaqa. Senga ish berdimmi? Ha? Berdimmi? Senga ish berdim. Senga ishongandim. Qani qurolni uzat. Senga ishongandim. Ha, nima? Ha, xohlamaysanmi? Sen meni sotding, shundaymi? Bo'l, ovchini top. Ye, Boris, salom. Daryo yaqinidagi tuzoq senikimi? Yo'q, bilasan, ko'mir. Shunga so'rayapman, seniki bo'lsa, qo'lingni uzib olaman, tushundingmi? Tushundim. Ishasanmi? Senga ish ochilgan. Ma'muriyat boshlig'i asabiy holatda. Ertaga tongda hibsga olishni buyurishdi. Tergovchi kelyapti. Endinga. Kelaversan, yaralangan yo'lbarsni aytdingmi? Yo'q, aytmadim. Unutibman, kechir. Ertaga aytaman. Va'da beraman. Menga qara. Ular seni tinch qo'yishmaydi. Не понимаете, давай.
Aytgancha, ana o'zi. Salom. Osh hibsga olasanmi? Olaman. Har holda politsiyachiman. Buyruq berishdi. Bajarishim shart. Lekin hozir emas, Borisich. Favqulodda holat. Ayolni ko'rdingmi? Xonamda. Xo'sh. Buni o'g'li. Salom, Pet. Uni o'g'li yo'qolgan. Kecha. İki mahalli yigit bilan o'rmonga ketishgan. U yerda janjallashib qolishgan. U ikki ahmoq qaytgan. U esa yo'q. Yordam ber. U seni kutyapti. Ha, mana. Aynan uni aytgandim. Salom. Salom. Ukrainadan ko'chib kelganmiz. Bir oy bo'ldi kelganimizga. Bola necha yoshda? 14 ta yaqinda to'ldi. Ha, mana. Mana surati. Kerak bo'lsa. Yo, bundan foyda bo'lmaydi. Nega? Nega kerak bo'lmaydi? Nimalar deyapsiz o'zi? Qanaqa kiyim deydi? Oddiy kiyimda. Shim, futbolka. Yonida ovqati bormidi? Yo'q, ular uzoqqa ketishmagandi. O'g'lingiz o'zi chekadimi? Ey xudoyim, nega bunday deyapsiz? Chekadimi, chekmaydimi, nima farqi bor? Sorayman demak, men uchun farqi bor. Gulxan yo'qoladimi? Meni kechiring. Yo'q, u chekmaydi. Yo'q, yo'q, u chekmaydi. Juda odobli bola. Pavel Borisovich. Pasha. Iltimos qilaman. Sendan boshqa hech kim yepla olmaydi. Seni hibsga olmayman. Buyruqni bajarmayman. Men shovqatlandimman. Haliyam ichgandaysan. Qo'ysang-chi. Saq chaynayman. Bola bo'yicha o'sha ikki bolani so'roq qildim. Oxirgi marta qayerda ko'rishgan? Prokhladniy jilg'asida baliq ovlashgan. U yerda yo'lbars yuribdi, yaralangan. Onasiga aytma. Xo'pmi? Bo'pti, aytmayman. Yana nima? Hammaga tarqat, izlashni boshlaymiz. Vaqtni yo'qotmaylik. Men ketdim, yaxshi qol. Qayoqqa ketyapsan? Yigitchani izlagani. Senga nima kerak? Bekorga gap sotmasdan ochig'ini ayt. Bu yerda yo'lda otishma bo'ldi, eshitdingmi? O'dig'ey ovchi bo'ldi. Nima qildi? O'rmonga tuzoq qo'ygandi. O'shani topmoqchiman. Tuzoq nimaga? Yo'lbarsga. Bu bunaga. Ko'sh. Kelishdikmi? Nima deding? Nega o'tiribsizlar? Bo'linglar, hal qilinglar. Yo'q. Juda jahldor ekan. Boshqasini topish kerak. Ha. Yana suv bormi? Tasdiqlangan ma'lumotlarga ko'ra, hududimizda Amur yo'lbarsini qasddan, e'tibor qiling, qasddan ovlash bilan shug'ullanayotgan guruh bor. Jonivorlarni qirib tashlashyapti. Ishni yo'lga qo'yib olishgan, hammani o'z vazifasi bor. Shunga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Nima deding? Qurbonlar paydo bo'ldi.
politsiyachilar bilan jinoyatchilar orasida ham. Amur yo'lbarsini qanday sabab bilan o'ldirishayotganiga. Noqonuniy ovchilar doim bo'lib kelgan, doim shunday bo'lgan. Nima, qo'l qovushtirib o'tiraylikmi? Yo'q, kamroq gap sotib, ishga kirish kerak. To'xtatish kerak. Qay tariqa? Aynan shuning uchun hozir to'plandik. Bu yerda xitoylik hamkasblarimiz ham bor. Ularga rahmat. Ular ham bundan tashvishda. Shunga takliflar. Ayting, tajriba almashing. O'rta polkovnik xotinlik. Mahalliy ovchi o'ldirilgan Matveyev. Sabratli erkak, tajribali. Ular ovchini izlashayotganga o'xshaydi. Bunisi bilan kelisha olishmagan. Menimcha shunday. Biron iz qoldirishganmi? Mashinada ketishdi. Rusumini aniqlaymiz. Tushundim, aloqadamiz. Qilmoqchina. Tegmayman. Bo'l, chiqaver. Gaplashamiz. Salom, juda chiroyli ekansan. Yolg'iz qoldingmi? Jazolayman, ishonaver. Meni otdi deb o'ylamayotgandirsan. Meni eslashing kerak. Kiyimimda gulxan kidi, seni himoyachingman. Ha, eslading. Juda sog'sin, men ham xursandman. Ko'rinarli jarohat yo'q. Ajoyib. Bo'ldi, oshna, endi ketaver. Men ham boray, salomat bo'l. Yo'qligimda ishkal chiqarmagandirsan. Bu shunchaki savol edi. Javob bergin kelmasa shartmas. Xuddi shunday, bo'pti. Petya. Ha, menga qara. Yordaming kerak. Ularni voqea joyida ushlashim kerak, o'rmonda. Qanday yordam beraman? Menga haqiqiy ovchi kerak. U tuzoqqa boshlab borishi zarur. Yo'lbars boradigan joyga. Tuzoqni o'lgan udiga qo'ygan. U yerda ikkita yo'lbarsni o'ldirishgan, uchinchisi ham bor. Aytishlaricha, uni ham yo'q qilishadi. Shunga ulardan tezroq harakatlanib tuzoqqa yetib borish kerak. Bu tuzoq qaysi hududda? Prokladniy hududida. U yerda bir oshnam bor. Kechki payt hujjatlarni jo'nataman. Senga ishondim. Yaxshi. Не стреляйте, пожалуйста. Qopqonga tushdingmi? Hozir shoshma. Oyog'ini qimirlatma, qimirlatma. Hozir isming nima? Kirill. Kirill, yolg'iz o'zingmisan? Mahna ayashmabdi. Ablahlar, men Pavel Borisovichman. Mana, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hozir oyog'ingni tuzatamiz. Ikki kun qoldi. Ishlar pachava, samuraylar bilan kurashamizmi? Jangchilarni ko'rdingmi? Biznikilar esa bemalol o'tirishibdi.
Hamma tezda sport zaliga. Bitta ovchini topolmayapmiz. Qo'limni qo'yib yubor. Qo'yib yubor qo'limni. Ey, nimalar bo'lyapti hozir? Bo'ldi, qo'yib yubor. Voy. Bo'ldi dedim. Qo'yib yubor dedim. Mana. Ey, nima qilyapsan? Joyingda tur. Ey, nima qilyapsan? Tezchok. Hoy, oshna, sen. Tezchok, pulni ber. Qurolni tushir. Pulni ber, yo'qsa uni o'ldiraman. Unga pulni ber, ko'rmayapsanmi, unga pul kerak. Qani bo'l. Tinchlan, oshna, tinchlan. Kapotga qo'y. Qani bo'l. Yo'qol. Unga bir qaranglar. Ha? Qaranglar. Kimligini aniqla. Nima qilasan? Yaxshisi uni top. Nimaga? Senga top dedim. Yo'lbars bir kunda 10 kilo xom go'sht yeydi. Bir oyda 5 ta bo'g'i kerak. Chiqimi juda ko'p, to'g'rimi? To'g'ri. U nima qilyapti? Yalab yulqaniyapti. Demak, qorni to'q, mamnun, xavfsiz. Oxirgi paytlarda uchta edi. Onasi bilan ikkita bolasi deyarli qo'lga o'rgatgandim. Ikkitasini o'ldirishda yolg'iz qoldi. Unga yordam berish kerak. Onasiz yashab ketolmaydi. Juda bahaybat-ku. Bir yil bo'ldi. Onasi bilan 2 yil yashaydi. Bo'ldi, qaytishimiz kerak. Seni ham onang xavotirlanyapti, dadang kutyapti. Dadam bilan yashamaymiz. Tushundim. Sizchi? Oila bolalaringiz bormi? Qizim ulg'ayib qolgan, Moskvada yashaydi. Oyog'ing yaxshimi? Yura olasanmi? Yuraman. Qani bo'ldi. Qurolingizni ko'rsam bo'ladimi? Buni miltiq deyishadi. Ishla. Noyob narsa, otamdan qolgan. U ham ovchi edi. O'g'lim bo'lganida ovchilikni tanlardi. Nega? Nega bo'lardi? Yo'lbarsning o'g'li faqat yo'lbars bo'lishi mumkin. Ovchini o'g'li esa ovchi. Bu tabiat qonuni. Bo'la qol. Yarasini davoladim. Lekin ertaga shifokorga ko'rsatish kerak. Har ehtimolga qarshi. Sizga katta rahmat. Choy ichasizmi? Ilojim yo'q, bittasi bilan uchrashish kerak. Ish bo'yicha ulgurishim kerak. Oyi, men yo'lbarsni ko'rdim. Rostdanmi? U juda chiroyli ekan. Keyin aytib berasan. Seni ogohlantirdim. Ey, o'zingni bos. U nimasi? Bo'ldi endi. Uni qamashadi. Vakolatini suiiste'mol qilgani uchun ish ochiladi. U shu paytgacha bizniki bo'lgan. Qonunlaring go'rdi qolsin. Nima qilyapsan? Hoy. Bu nimasi? O'rmonda siznikini olmayman. Qonun buzilishiga yo'l qo'ymayman. Bu yog'iga yomon bo'ladi. Yanini eshitdim. Biror nima bo'ldimi? Bo'lmadi. Kim
kimga otishdi? Menga. Ko'rib turganingizdek sog'man. Bola uxlayaptimi? Uxlayapti. Ey xudoyim. Qonoq yapti, yaralandingiz. Hech qisi yo'q. Kirill bilan tinchgina yashaymiz deb o'ylayapman. Bu yerda esa odamlar notishyapti. Dahshat. Siz qo'rqmaysizmi? Ovchilar mendan qo'rqishadi. Ular o'rmon hisobidan yashaydi. Ularga to'sqinlik qilaman. Ular uchun boshqa tomonda hayvonlar tarafidanman. Shunga meni otishadi. Yo'lbarsga o'xshaysiz. Yo'q. Rost. Avvas nigohingiz qandaydir. Bu sezilib turadi. To'g'ri, yo'lbarslarni ko'rmaganman faqat televizorda. Bilasizmi, siz bilan qo'shnimiz, uyim tepalikda. Rostdanmi? Ha. Siz ham mehmon bo'ling. Yolg'iz yashayman, ayolim yo'q. Xo'sh, choy ichdim, qo'lim yaxshi. Endi. Xayrli tun. Balki uyingizni tozalash kerakdir. Yig'ishtirishmi? Bilasizmi, hali ishga joylashmadim. Bemalol aytavering. Uyimni bilasiz, ertaga kelavering. O'sha o'g'rini topdik. Shahar chetidagi uydan. Kim ekan? Nima qiladi? Kim o'zi? Qidiruvda. Aha. Peterda ikkita qo'riqchini o'ldirib qochgan. Hozir shu yerlarda yuribdi. Bungacha inkasatorni o'ldirdi. Juda to'polonchi ekan-da. U yerda o'ldirgan, bu yerda o'ldirgan. O'zimiznikilardan so'radi. Xo'sh. Butun shaharda uni qidirishyapti. Aytmoqchimanki, uni nima qilasan? Qat'iyatli ekan, jangchi. Nima qildi? Xitoyliklarga qarshi turamiz. Bunaqa odam bizga kerak. Tushundingmi? U politsiyachi bo'lsa-chi? Uni tekshirding-ku. Bilasan-ku, o'zgartirib yozishadi. O'qib yig'laging keladi. Qo'ng'iroq qilmay kelding o'rmonda bo'lganimda-chi? Dada, kalitni qayerga qo'yishingizni bilaman. Hech nima o'zgarmagan. Senda-chi? Menda? Menda o'zgarish bor. Ajrashdim. Shunaqami? Bir yil o'tmaydi. Ochig'ini aytganda buni bilardim, lekin bu darajada tez bo'lishini kutmagandim. O'sha huquqshunosing Tolek, u senga mos emasdi. Qizim, u senga mos emas. Dada. Tolekning aybi yo'q. Faqat siz aybdorsiz. Nega endi? Shunaqa. Rost. Bo'la qol. Uni siz bilan taqqosladim. Gapirishi, munosabati, ovqatlanishi, televizor ko'rishi, hammasi boshqacha. Bir oylik hayotdan keyin uni xushlamay qo'ydim. U esa mendan savdo. Qizim, bilasan-ku. Bilaman. Buni tushunib bo'lmaydi. Haqiqiy erkaklar qolmagandek. Faqat siz, lekin siz mening dadamsiz. Endi nima qilay? Yig'ma karavotda uxlaysan. Qaytganimda gaplashamiz. Ha, qanchaga kelding? Bir necha kunga ruxsat oldim. Dada. Na. Tuzukmisiz? Hammasi joydami? Mutlaqo. Thank you.
Nega bu yerga kelding? Maqsading? Senga savol berdim. 3ta qotillik. 2tasi politsiyachi. Bu mamlakatda qola olmayman. Vladivostokda port bor. İstagan joyga ketish mumkin. Sharqqa yo g'arbga yo'l olaman. Tanlash imkoni bor. Peterda ham port bor. Inkasatorni o'ldirgan joyingda. Muammo nimada? Hammasini bilasiz. Jiddiy yigitlar. Peterda qola olmasdim. Har burchakda meni rasmim bor. Qisqasi, bir ish bor. Buni tushundim. Ko'p gapirma. Aqlli odamlarning gapini eshit. Jim bo'l. Iblis, kishanlarini yech. Gaplashish noqulay bo'lyapti u bilan. Salom Borisovich. Salom. Sizni kutishyapti. Ha. Shirokov. Kiring. Salom, Buxazov. Menga qara. Shirokov to'g'risida gapir. Nimani gapiray? Erkak, ovchi, ota bobosi ham otasi Boris Shirokovni o'rmonda o'ldirishgan. Tushunarsiz holat bo'lgan. Kimdir noqonuniy ovchilar, yana kimdir militsiyani ayblaydi. Qancha bo'ldi? 70-yillarda. Uni ham 2 marta otishgan. Uyini yoqishdi. Rafiqasi uyda tiriklayin yonib ketdi 10 yil oldin. Yana nima? Yolg'iz yashaydi. Qizi ulg'ayib qolgan. Aytgancha uni ko'rgani kelgan. Yo'lbarslarni ovlaydimi? Uning o'zi yo'lbars. Ont ichaman, ishonaver. Xo'sh, ishon. Faqat nima? Ehtiyot bo'l. Fe'li chatoqroq odam. Yomon bo'lgani ma'qul. Hozir muammosi bor. Qanaqa muammo? Yigitchalar unga qarshi shikoyat yozishgan. Vakolatini suiiste'mol qilgani uchun. Hozir tergovchimiz suhbatlashyapti. U yigitlarning koordinatlari bormi? Ha, yozib ol. Eslab qolaman, aytaver. Xo'sh. Jabrlanganlar boshqacha ko'rsatma berishdi. Siznikidan farq qiladigan. Jabrlanganmi? Jabrlanganlar. Qurol bilan tahdid solib kaltakladingiz. Yosh bolalarni qo'li sindi. Ularni ham quroli bo'lgan. Buni kim isbotlaydi? Guvohlar bormi? O'rmon tabiat, qanaqa guvohlar? Ana bo'ldi. Demak, tushunishimcha, biron nimani qo'shi olmaysiz. Afsus. Afsus. Xo'sh, qaysi biri seniki? Sen topchi. Shunisimi? Yo'q, emas. Topa olmading. Boy bo'lsam ham hozircha pulim bu darajada ko'p emas. Unda kutamiz. Bu tentekim bo'ldi. Hozir hal qilaman. Oshna, bu yerdan 5 soniyada ketasan. Allo! Nima quloqing og'riyaptimi? Ovozingni o'chir, yaramas. Bu yoqqa kel. Qariya, kuning bitdi. Tushundingmi, politsiya chaqiraman, tushundingmi? Endi gapni eshit, bolakay. Jim turib eshitasan. Boshni silkit. Ovoz chiqarsang, seni 10 yilga qamoqqa surgan qilaman. Tog'anga ham yordam bera olmaydi. Tushungan bo'lsang, tushundim. Boshni silkit dedim-ku. Og'zingni ochma. Narsalarni yig'ishtiring. Yaqinlar bilan xayrlashing. Vladivostokka boramiz. Hammasiga 30 daqiqa. Nima jiddiy aytyapsizmi? Yo'q, albatta. Axir hazillashmang-ku. Hazillashish uchun keldim. Unga qaranglar. Jiddiy aytyapsizmi deydi? Ha? Salom, Buxazov. Eshitaman, o'rta polkovnik.
Shirokov yoningda. Ha, suhbatlashyapmiz mana. Uni qo'yib yubor. Shikoyatni qaytarib olishdi. Nega qaytib olishdi? Nima, senga hisobot beraymi? Buyruqni bajar. Xo'p. Bo'ldi, qo'yib yubor. Tushundi. Xo'p. Ochig'i tushmadim, lekin xo'p. Qo'yib yubor. Xo'p, o'rta polkovnik. Bu nima qilganing? Ozodsiz degani. Bo'ldi, ketavering. Imillagan cholmi bu? Qo'pot uni. Hey, Karkidon! Qoida bilasanmi? Sal chetroqdan yurish kerak. Qani bo'l, bo'l! Qani bo'l, bo'la qol! Chetroqda odamlarga xalaqit qilma! Shildi qurtlar. Ваня, чумылганы кетти, кетти бол. Салам, Павел Амаке. Салам. Павел Борисович. Яхшы оттым, а? Муамма йогмы? Yo'q, sizning ishingizmi bu? Qarzdor bo'lib qoldimmi? Qaror rahmatga mastur. To'g'ri, sizda bir ishim bor. Nima deysan? Nima derdim? Bir parcha temir xolos. Sinab ko'rsam bo'lardi. İşte sinaysan. Yo'q, bo'lmaydi. Bu nima degani? Gapimni tushunmadingmi? Qurolni qo'lga olsang mahkam tut. U pand bermasligi 100% ga ishon. Nima? Ketdik, sinab ko'ramiz. Qayoqqa boramiz? Ketdik. Qayoqqa boramiz deyapman. Senga ketdik deb aytdim-ku, o'tir. Jinoyatchilarni ovda ushlash qiyin. Qurollari bo'ladi. Pavel Borisovich. Boshqa bunday imkoniyat bo'lmaydi. Qo'ldan chiqsa, boshqa qarmoqqa tushishmaydi. To'g'ri, bir savol bor. Javob beraman. Jinoyatchilar nega shu yerdagi tuzoqqa chiqadi? O'rmonda o'nlab tuzoqlari bor. Bir nimani yashiryapsiz, polkovnik. Jinoyatchilar orasida odamim bor desam, shu yetarli bo'ladimi? Ochiq, kiravering. Kiring, eshik ochiq. Salom. Kechirasiz, Pavel Borisovich. Pavel Borisovichni ishga chaqirishdi. Kiravering. Yo'q, rahmat. Men siz kimsiz? Ish bilanmi? Ha, ish bilan. Unga biror nima aytaymi? Ha, Nadejda kelib ketdi deng. Kirillning onasi. Kirillni oyog'i tuzalib ketdi. Pavel Borisovichga rahmat. Mana shirinlik unga. Rahmat. Ko'rishguncha. Ko'rishguncha. Dadamcha kimmas? Ayollar shirinlik keltiryapti. Bittasiga tegmadi. Seni tanlab xato qildikmi? Balki shundaydir. Yana shishadan qo'y. Nima, men xizmatkoringmanmi? Senga qo'y dedim. Seni miyang aynigami? Tentakmisan?
Qurol ma'qul, ketsak bo'ladi. Menga qara, Peterlik olifta. Zaxta ko'p yotma. Bugun bir ayol keldi. Chiroylikkina. Kirillni onasiman dedi. Shirinlik berdi. Aytgancha juda mazali ekan. Totib ko'rdim. Dada, uylansangiz bo'lardi. Nega? Vaqt o'tib ketyapti. Oyimning vafotiga 10 yil bo'ldi. Qaytganimdan keyin muhokama qilaylik. Endi ayt, nega kelding? Sog'indim. Nima, ishonmayapsizmi? Baribir bilib olaman. Kim aytganini, yordamga jo'natganini. Bari yatırdım. Ay dadacan, dadacan. Kim kelganiga bir qarang. Salom, Yushin. Meni qanday topding, oshna? Kim kelganiga bir qarang. Bunisi muhim emas. Nimani qidiryapsan, Yushin? U yerda yo'lbars yo'q. Vlad. O'rmondasan deb o'ylabman. Yo'lbarsni olib kelishing kerak. Qanaqa yo'lbarsni? Qara, hozir yo'lga chiqyapmiz, ko'rdingmi? O'rmonda hammasi tayyor. Yigitlar yo'lbarsni tuzoqqa tushirishdi. Hammasi nazoratimda. Bo'l, biz bilan yur. O'rmonga. O'rmonda bo'lganmisan, ha? Quyosh botishi ajoyib, yo'qmi? Yo'q. Men ovchi emasman, Vlad. Ha. Yuzma-yuz gaplashamiz. Vlad, meni tushunyapsanmi? Hamma mashinaga o'tirsin. Dada. Ha. Shirinlik qolib ketdi. O'sha ayol pishirgan, siz esa tatib ko'rmadingiz. Keyin ehtiyot bo'ling. Bilasiz, doim xavotirlanaman. Sen ham ehtiyot bo'l. Bolaliging yodingdadir? Ha. Doim tayyor turish kerak deysiz. Nimaga? Hamma narsaga. Aynan shunday. Bas. Bo'ldi, narsalarni oldik. Ketsak bo'ladi. Tanishing qizim Olga, polkovnik Xazov. Georgiy. Olga? Juda xursandman. Dada, qo'ng'iroq qiling. Tanishing bo'limim xodimlari, Semyon Nikolay. Salom. Yo'lda ularga tushuntirasiz. Yigitlar yo'lbarsga duch kelishganmi? Yo'q, ular shahardik. Hozir Proxladning jilg'asiga ketyapmiz, manzarali joyga. U yerda bo'lishganmi? Ular borishmagan. Eshitishmaganmi? G'alati, bu yerlik emasmi? Qisqasi, o'zingiz borasiz. Shu yerda qolaman, garovga olindim. Yushin aytdi. Ular bilan sake ichaman. Bo'lmag'ur ichimlik. Kechgacha yo'lbarsi bilan qaytmasangiz, mendan pulni so'rashadi. Pulim esa yo'q. Balki yo'lbarsni boshimizga o'ramizmi? Ularni bir yog'li qilamiz. Ish bitadi. Shovqin ko'tarmaylik, Zarya. Bu ishda yolg'iz emasmiz. Hammasini men hal qilmayman. Bo'ldi, haydang. Xo'sh. Xo'sh, qani uyga? Ko'raychi.
Yaxşı qural. Politsiyaga shunaqasini berganmi? Bilmayman. Borisich, nimalar deyapsan? Politsiyada bunaqasi yo'q. Buni yordam sifatida berishdi. Jinoyatchilarni qo'lga olamiz. To'g'ri. Ular yo'lbarsni qay tariqa aylantirmoqchi bo'layotgani mumkin. Agar tuzoq qopqoni bo'lsa boshqa gap. Mushugini tiriklayin qo'lga olishmasa, boshqa masalan, bitta o'q ulgurmasligimiz mumkin. Yo'lbars hududdan ketmaydi. Ketmaydi. Bu uning uyi. Atma. Ov uyushtirishimiz yetmayotgandi. Ehtiyot bo'l. Men negadir qo'rqib ketdim. Yo'lbars chiqib qoldi dedim. Bu bo'g'i. Yo'lbars senga tashlanmaydi. Kafolat berasanmi? Menga yo yo'lbarsga qarshi bo'lsang kafolat bermasdim. Nima, u seni oshnaymi? U bilan kelishasan? Deyarli topding. Uni akasiman. Bu nimasi bo'ldi? Mana shunaqa. Bir o'rmonda yashaymiz. Ko'p yildan buyon. Ko'p ko'rishamiz. Safsata sotyapti o'rtoq boshliq. Nega endi? Rostini aytdim. Bo'l. Birozdan keyin kelaman. Joylashib olinglar, dam olishingiz mumkin. Yerdaligini bilardim. Sen ketishing kerak. Ularni olib kelganim chakki bo'ldi. Ketib qol. Bor, bor dedim. Barakalla oshna. Kim bilan gaplashyapsan? O'zim bilan shunaqa odatim bor. Tez orada qorong'i tushadi, tunash uchun joy topaylik. Juda o'xshayapti. Kiring, eshik ochiq. Olga, salom. Salom. Qo'rqitmadimmi? Yo'q. Dadang ketganini bilaman. Sen yolg'izsan. Hammasi joydami? Ha, hammasi joyda. Seni men chaqirganimni dadangga aytmadingmi? Yo'q. Barakalla. Aks holda meni tinch qo'ymaydi. Hammasi sekin izga tushyapti. Mana shunaqa. Juda yaxshi. Nima bo'lganda ham qo'ng'iroq qilganingiz uchun rahmat. Balkim choy icharsiz. Yo'q qizim, men ketdim. Hali ishim ko'p. Sen eshiklar, derazalarni qulflab ol. Nega endi? Kim ham kirardi? Xavotirlanmang. Qara. Xo'p, qayer? Ortidan yugur. Yo'q. Hmm.
ishim bo'l. Yo'q. Ola. Ola. Nima qilyapsan? Nima qilyapsan, ahmoq? Nima, uyqu kelmayaptimi? Yo'q. Qizimga qo'ng'iroq qila olmadim, aloqa yo'q. Xavotirlanyapman. Ertaga aloqaga chiqarsan. Polkovnik, bu ikkisini qayerdan bilasan? Yangi kelishgan, g'alatimi? Boshqarmada tajriba o'tkazyapmiz. Qamalib chiqqan odamlarni ishga yollayapmiz. Natija bormi? Tajribadanmi? Bilmadim. Endi boshladik. Tushundim. Xayrli tun. Qo'sh kuni yaxshi o'tdimi? Yomon emas. Ovchin uyiga joylashdik. Qizi bizni taklif qildi. Non tuz bilan kutib oldi. Balkonik aloqaga chiqmayaptimi? Tongda aloqaga chiqishi bilan koordinatasini aniqlab, yoniga boring. Yo'lbars bilan birga ovchini ham tinchiting. Balkonik o't ochmang, boshliq. Boshliqligicha qolsin. Shubha uyg'onmasin. Tushundingmi? Hech nima o'zgarmabdi. Senga shuni aytyapman-da. Ha, rejani buzib qo'yma. Peterlikni olib oling. Iblis qiz bilan qolsin. Unga ko'z quloq bo'lsin. Bo'ldi. Qoch. Tushundim. Xo'p, xayr. Abonent apparati o'chirilgan. Yoki xizmat doirasidan tashqarida. Boris, biron nima bo'ldimi? Qizimga qo'ng'iroq qila olmayapman. Balki telefoni o'chgandir, yo uxlayapti. Yosh qiz, hali erta. Bo'limga aytaman. Alo. Bo'sharokov, ovchi. Bu kim? Petya, senmi? Skoshkov telefonni olmayapti. Ha, o'zim ham uni topolmadim. Nima kerak edi? Uyimga birontasi borsin, qizimdan xabar olgani. Ha, men borib kelishim mumkin, tashvishlanmang. Yaxshi, bo'pti. Qizga tegma. Оля! Xo'sh. 2 kun bo'ldi. Na yo'lbars, na tuzoq. Tuzoq shu yerda edi. Yo'lbarsdan cho'chishgan ko'rinadi. Shunaqasi bo'ladi. Izlari ham yo'q. Mana ku yo'lbarsning izi. Qara.
Yirik hayvan. Pancasiga qarang. Meniki dek. Eski eski u. 2 kun bo'lgan. Eski emas. Eski eski ketish kerak. Aldi yaptı. O bizni aldi yaptı. Chalg'it yaptı. Yolg'on gapiryapsan. Qurolni tushir Semyon. İzler yangi-ku. Nega aldi yapsan? Ovchi, miltig'ingni ber. Telefonni ham. Tezda. Shunisi ma'qul. Qizing uchun ham xavfsizroq. Qo'llar. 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 O'n yil oldin ayoling tiriklayin yonib ketdi. Tunda uyga qamab, o't qo'yishdi. U yonib ketdi. O'z qizingdan bitta mushkcha muhimroqmi? Ha? Gapir. Qizimga tegsang o'ldiraman. Soqon ko'tarma bilib qolishadi. Boris ham javob bermayapti. Hozirgina qo'ng'iroq qilgandi-ku. Bo'ldi, ketishimiz kerak. Ketdik. Iblis. Shu yerda qolasan. Eshikni tashqaridan qulflaymiz, kirmasligi uchun. Qizga ko'z quloq bo'lasan. Yetadi. Yo'lbars qayerda? Qayoqqa yuramiz? Boris, xatoga yo'l qo'yma. Bitta yo'lbars bo'lsa kech nima qilmaydi? Senga ishondik. Qaysarlik qilma. Xo'sh, bizni olib borasanmi? Yo'q. Menga qara. Uyda qizing bilan iblis qolgan. U juda yaramas odam. Shafqatni bilmaydi. Qo'ng'iroq qilayman. Qo'ng'iroq qil. Ajoyib odamsan-da. Iblis. Salomat bo'ling, o'rtoq boshliq. Zara yoningga ketdi, yana bir sherigi bor. Qiz bilan qoldim. Qizini gapirtir. Seni chaqirishyapti. Ola. Ola, qizim, meni eshityapsanmi? Ha, dedi. Qizim, xotirjam gapiryapsan, bu yaxshi. Xavotirlanma, bardam bo'l. Hammasiga tayyor tur. Bolalikda o'rgatganimdek. Bo'ldi, yetadi. Dadajon, sizni yaxshi ko'raman. Qaytamiz. Nega? Qurol qolib ketibdi. Jin ursin, u yerda politsiya yuribdi. Bo'pti, bo'ldi, bo'ldi. Qaytamiz. Yo'q! Yo'q! Yordam bering! Nega qaytding, ablah? Bu ablah senga tegmaydi. Menga yo'qyapsan. Qaytganimda esa bitta bo'lsa senda.
Bizga koordinatlarni jo'natishdi. Ular yo'lbarsni iziga tushgan. Juda yaxshi, uzoqdami? Mashinada bir soatda yetib boramiz. Uyda nima gap? Iblisni bilasan-ku. U mazza qilyapti. Xo'sh, ishlar yaxshimi, polkovnik? Hammas joyida. Izidan ketyapmiz. Menga qara, Yushin asabiylashyapti. Har 5 daqiqada Shanxaydan qo'ng'iroq bo'lyapti, so'rashyapti. Aytgancha o'tgan safar ularni chuchurdik deb hisoblashyapti. Mol miqdorini oshirishni so'rayapti. Yuziga qaraganda yirik jonivor. Vazni 180 kg. Molni ko'paytira olamiz. Oldin bitta yo'lbarsni tuting, keyin mol haqida gaplashamiz. Kelishdikmi? Aynan shunday bo'ladi. Tashvishlanma. Yo'lbars qo'lga tushishi bilan xabar qil. Bo'ldi. Aloqa tugadi. Yaxshi, tushundim. Polkovnik, kishanni yech miltaqni ber. Yo'lbars yonimizda, u bizni kuzatyapti, bu xavfli. Ovozingni o'chir, men buyruq beraman. Ahmoqlar, ehtiyot bo'ling. Chay turing. Hey! Nima qilyapsiz? Bu bizmas. Qurolni tushir. Sen kimsan? Vladni yangi odami. Peterdanman. Zarya qayerda? Zarya shu yerda. Men haqimda aytishlari kerak edi. Kim bor? Yo'lbars. Hey! Nega ovozingiz chiqmayapti? Hey! Zarya! Nimalar bo'lyapti o'zi? Bu yoqqa kelinglar. Yo'l bor shu yerda. Ketdik. Polkovnik to'xta. Kishanni yech, ahmoqlik qilma. Ikkita bo'lishi mumkin. Qurolga qaramay ular g'ajib tashlaydi bu yo'lbars. Tentaylar, yo'lbars. Kishanlarni yech, miltiqni ber. Yonidan siljima. Qurolni tirab tur. Zarya! Yoningga ketyapmas. Bo'l gapir, nima qilaylik? Narsalarni tashlang. Bir chiziqda harakatlanamiz, masofa 50 metr atrofga qarab yuramiz. Bir-birimizni pana qilamiz, ketdik. Yushin. Mana, chiroyliligini qara. Uni sovg'a qilardim-u, lekin u matodan tayyorlangan-da, o'lchami ham kichkina. Uni yasagan usta uni otib tashladim. Xo'sh, umidsiz ishimizni muvaffaqiyati uchun. Obbo, xuddi idish yuvadigan suyuqlikka o'xshaydi. Zarya! Nima bo'ldi? Ha?
Nima qildi? Kim otdi? Qachon? 5 daqiqa oldin. Men Zaryani o'ldirding. Nimalar deyapsan? U meni do'stim. Qimirlama. Qurolni ber. Narroqqa borib, qurolni tashla. Tezda. Bo'l. Endi aslida kimligingni ayt. Politsiyachiman. Taslim bo'ling, qurshab olingansiz. Nima deding? Bu yerda men politsiyachiman. Aldamoqchi bo'lsang, hozir peshonangdan darcha ochib qo'yaman. Seni bu yerga kim jo'natdi? Nima farqi bor? Farqi bor. Bu yerlik emassan. Anchadan buyon yashayman bu yerda. Hammani taniyman. Semyon, qayerdasan? Shu yerdaman. Qimirlama. O't ochma. Qo'ling qaltirayapti. Xato ketsa ikkimiz ham o'lamiz. Tushundim. Nima qilay unda? Qurolni tashla. Shoshmasdan. Shanni ol. Yashashni xohlaysanmi? Ha. Unda sichqondek jim o'tir, tushundingmi? Tushundim. Semyon, qayerdasan? Semyon! Pavlat. Gapira olasanmi? Muammo chiqdi. 5 daqiqada qaytaraman. Tushundim. Bo'pti. Haqiqatda politsiyachimisan? Ha. Nachora hamkasb. Lekin hozir turli tomondamiz. Ustunlik esa meni tarafimda. Unda emas. Xavfli jinoyatchisan. Jiddiy ishga aralashding. Ma'lumotlaring Moskvaga yetkazilgan. Ustunlik men tarafda, polkovnik. Gola, uni o'raga olib bor. Otib tashlab, ko'mib yubor. Bu yoqqa yer. Guvohlarni yo'qot. Semyon! Ovchini olib kel. Semyon! Shu yerdaman. Polkovnik! Ovchi qani? Ketdi. Nimaga ketdi? Qayoqqa ketdi? O'sha yoqqa. Polkovnik! Kishanni yech! Gola! Ovchi qochibdi. Ko'rdingmi? Sen bo'lsa guvohlar yo'q deysan. Senga oson bo'lmaydi, polkovnik. O'chir. Borisovich. Bekor bunday qilding. Seni ogohlantirdim. Qizingni o'yladingmi? Iblisga qo'ng'iroq qilaman. Qo'ng'iroq qil, bemalol. Iblis allaqachon politsiyada ko'rsatma beryapti. Qani yur. Gola, uni o'ldir, jonga tegdi. Borisovich. Ortga qayt. Ahmoqlik qilma, jin ursin. La'nat. Yo'lbars shu yerda edi. Uzoqqa ketmagan, o'zim ko'rdim. Ovozingni o'chir, yo'lbarsga tupurdim. Vlad, menga pand berding. Peterdan kelgan politsiyachi ekan.
Shirokov qochib ketdi. Ketishingiz kerak. Yo'l bar senda yo'q. Boshqa qo'ng'iroq qilma. Bo'pti. Qani olg'a, yur. Pulni qaytar. Yo'shin, aytdim-ku, menda pul yo'q. Yo'lbarsni beraman. Oldin aytganimda yo'lbarsni beraman. Senga ishonmayman. Uni o'ldiring. Ortidan. Ketdik. Bizni kema kutyapti. Tezda. To'xta. Politsiyachini o'ldirasanmi? Shu senga kerakmi? O'ylab ko'r. Yutqazib bo'ldik. 5 daqiqadan keyin vertolyotda maxsus bo'lim keladi. Politsiya mayorni o'ldirmoqchisan. Umringni oxirgacha qamalasan. İsmin nima? Nikolay. Kolya, ahmoq emassan. Tashvishlanmang, qizingiz yaxshi. Rahmat. Qimirlama. Qimirlamang, qurolni tashlang. Qimirlama. Ahmoq ekan sanovchi, birovni ichiga aralashding. Jin ursin seni. All together, polkovnik. Xayolingga ham keltirma. Bu meni telefonim. Qizingizga salom ayting. O'zingiz yaxshimisiz? Yomonmas. Qani bo'l, oldimga tosh. Dada. Alo. Hammasi joyida.
yaxşı mısın? Mən heç deyəpsəm mi? Siz niyə xoş görəmən? Mayor, qanday aniqlashganini ayt. Bonus laqabli agent haqida ma'lumotni yetkazishgan yagona odamsan. Keyingi kuni uni o'ldirishdi. Shunchalik oddiymi? Bo'l, yur. Yur. Çuşurşta, hocayın. Bizde başka hamkorlar yok. Bir dakikadan keyin kemada Vladivostok'tan yolga chiqamiz. Ertaga oldingizda bo'laman. Hammasi uchun javob berishga tayyorman, hocayın. Politsiya, politsiya! Qimirlamang, qurollarni tashlang. Hocayın. Hocayın, kurşab alışıbdı. Kuralını taşla. Tezde. Yerge yat. Yat. Kuralını taşla. Yerge yat dedi. Kollar. Kuralını taşlayın, kımırlamayın. Kımırlama. Yemedekiler, cayingizden kımırlamayın. Primorya ülkesi İçki İşler Başkanımız Hadımlar tamamından üçgen cinayi grupke karşı tezkor tadbir o'tkazildi. Bunun neticesinde memleketke katta miqdordagi narkotik moddalarni olib kirishga uringan şahslar qo'lga olindi. Mana bosh qahramonlarni esa ko'rsatishmadi. Bu mumkin emas. Xitoylik hamkasblarimizga ham minnatdorlik bildiramiz. Pekindan bizga yordam berishdi aynan shunday. Qator xodimlarimiz ushbu tadbir uchun yuksak davlat mukofotlari bilan taqdirlanadi. O'zingiz bilasiz, hozir Amur yo'lbarsi markazi tashkil qilingan. Ushbu markaz bilan hamkorlikda jinoyatchilarga qarshi kurash olib boramiz. Qizim, ketishimiz kerak. Hamkorligimiz o'z samarasini beradi degan umiddaman. Qani, bu yerga ketchi. Nima? Mana. Bu yerdagi voqealarni suratga olib, menga jo'natib turasan. Ajoyib, rahmat sizga. Mana shu joyini bosasan. Bali, tozalab yubsan, barakalla. Ber. Oyi, qarang. Yaxshi boring. Ko'rishguncha. Yozib tur. Qo'ng'iroq qil. Otangni unutma. Sensiz yerkaman. Men ham. Lekin bu yerda zerikishga vaqt yo'q o'xshaydi. Sen ham yolg'iz qolmagin. Bo'ldi dada, men ketdim. Kech qolaman. Chiqishingiz mumkin. Salom, chiqavering. Marhamat, chiqing. Kechirasiz.
Kechirasiz. Xayrli kun. Oy. Sen ham Moskvagami? Ha. Siz qayoqqa? Yana qayoqqa bo'lardi? Ha. Juda asabiy ko'rinyapsiz. Sezilyaptimi? Juda. Hech kimga aytmaysanmi? Yo'q. Uchishdan juda qo'rqaman. Bu qo'rqinchli emas. O, kimga qanaqa? Qo'lingizdan ushlab turaman. Ha, yosh qiz. Mendan qarzdorsiz. Esimda. Pipita trusik tabliklari namlikni yaxshi shimadi va oqmaydi. Toretto suxariklari. Mmm, mazali. Sen ham tatib ko'r. Qornimiz ochganda bizda. Pokiza niyat. Film Favora film studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Mirzoxid Eshmatov. Dublyajda aktyorlar Muhammadjon Xo'jayev, Behzod Muhammadkarimov, Abdulhay Otaxo'jayev, Elbek Mirzohidov va Mohira Nurmatova ovoz berishdi. Rejissyor va